Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 25. oktyabr 2022 yil. Kuni kecha O'zbekistonimizda 3 kun yomg'ir bo'ldi. Yomg'ir juda ham foydali va barakatli bo'ldi deb o'ylaymiz inshaalloh. Yerlarimizga juda bir singib yaxshi bir yomg'ir yog'di, maydalab bizga yog'di. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Inshaalloh shunga yetganiga shukr. Buyoqda uje piyon gullarimiz kesishga tayyor bo'lib qoldi. Assalomu alaykum azizlar. Ana bugun 1 noyabr 2022 yil. O'zbekistonimizda kuz oyi, mana shu oyda piyongullarga qanaqa bir agrotexnik tadbirlar amalga oshirilishi to'g'risida maslahatlarimizni berib o'tamiz. Mana piyongullarimiz tilla rangga kirib, sarg'ayib nima bo'ldi? Mana shu paytlarda inshaalloh mana shu piyongullarimizni kesish ishlarini amalga oshirishimiz kerak. Kesish ishlarimizda mana yangi ekilgan mana bu yil oktyabr oyida ekilgan piyongullarimizni ham kesish ishlarini amalga oshirib qo'ydik. Hammasini kesishimiz kerak. Kesganimizda mana e'tibor beradigan jihatimiz shu narsaga e'tibor berish kerakki, kesganimizda yana mana shu yerning ustki qismidan 5 cm, 7 cm balandlikda kesishimiz kerak mana. Mana uchta barmog'imizni qo'yganimizda ko'rinyapti. Mana mana shunaqa shaklda kesishimiz kerak. Bunaqa kesishimiz asosiy sababi kuzgi agrotexnik tadbirlarda amalga oshirishimizda bizlarga qulaylik yaratadi. Ya'ni u ishlarni amalga oshiramiz, keyin buni ichiga mana shu hozir turgan tutumizni ustiga ozginadan 2-3 kg'dan mahalliy o'g'it tashashimiz kerak ustiga. Shunda qishki mavsumga juda yaxshi joylashib, bahorda ochilishiga juda katta yordam beradi. Qishda sovurish yoki boshqa nimalarni oldini oladi. Mana hozir bu yilgi ekilgan piyongullarni ko'rib turibsizlar. Mana mana shu tartibda kesib nima qilib qo'ydik. Mana avvalda ko'rsatganimizdek shoh boylab ekilgan edi. Mana mana shu qoziqchalar deymiz. Qoziqchalarni olib tashlab, bo'yaga yetgandek ustiga go'ng solib, arg'larning ichini yemazginadan me'yorli go'ng solib, mahalliy o'g'it. Bu ishlarni amalga oshirishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.